aytdi shu kanal ochma dedi, video qo'yma dedi, baribir hech kim tomosha qilmaydi dedi. Yo, men aytdim, yo'q dedim, men dedim TikTokda, YouTube'da dedim akalarim bor dedim, ukalarim bor dedim, opa-singillarim bor dedim. Ular dedim videolarim ko'rib like bosadi dedim, kommentariya yozadi dedim, podeshka qiladi dedim, nasib bo'lsa biz ham ko'tarilamiz dedim. Shu akamni gapi chin bo'lib chiqyapti, lekin hech kim videomni ko'rmaydi. Ana like bosmaydi, kommentariya yozmaydi. Bitta video qo'yaman, 2 kun 3 kunlab qarayman, hech kim like bosmaydi, kommentariya qo'y yozmaydi, like bosmaydi. Shu nastrina yo'q. Ziq bo'p shu kanalni jovsanma deyapman. Lekin biron insonga baxilligim yo'q to'g'risi. Kimni videosi bo'lsa like bosaman, kommentariya yozaman, chiroyli gaplar yozaman, podeshka qilaman, kimni bo'lsa. Lekin duo ham qilib turaman, musofirmiz, inshaalloh duomiz qabul bo'ladi. Lekin jigarlar baxil bo'lmanglar bunday. Bu dunyo o'tkinchi dunyo, hammamizdan qoladi. Lekin yaxshilik qilinglar. Baxil bo'lmanglar. Like bosib, kommentariy yozib, eslaringdan chiqmasin. Bizni ham bir podeshka qilinglar, musofirda zerigamiz, to'g'risini aytsam. Zerikkamdan video qo'yib chiqarib turaman. Lekin podeshkani unutmanglar, iltimos sizlardan. Bosing gazini, zirt. Hasharga kelinglar, hasharga aytmoqchi. Mana qor ko'ryapmiz, uspet qilmayapmiz, to'g'risini aytsam. Qor ko'ryapti, uspet qilmayapmiz, juda ham voh yo'q kalla qoshig'ini. Juda ham chiroyli manzara lekin.